Qarshi davlat universitetining pedagogika instituti talabalari kirib kelayotgan yangi yil bayramini o'zgacha quvonch bilan qarshi olishdi. Negaki ular qishki ta'tilga chiqishlari oldidan uzoq vaqt kutilgan 160 o'rinli yotoqxona binosi to'liq ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Keyingi yillarda oliy ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar tufayli talaba yoshlar uchun bir qator qulayliklar yaratilmoqda. Hech kimga sir emaski, barcha oliygohlarda olis tumanlardan yoki boshqa viloyatlardan kelib tahsil oladigan talaba uchun eng asosiy muammo bu yashash uchun joy topish masalasi bo'lgan. Endilikda Kitob tumanida joylashgan pedagogika institutining pedagogika fakulteti talabalari bunday muammodan xoli bo'lishdi. Ko'rib turganingizdek, talabalar turar joyi qisqa fursatlarda zamonaviy qiyofada ta'mirlanib, zarur shart-sharoitlar yaratildi. Mazkur talabalar turar joy binosining ochilish marosimida so'zga chiqqanlar bugun yurtimizda yoshlarning bilim olishlari, kasb o'rganishlari uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar xususida to'xtalib o'tishdi. O'zbekistonning kelajagi mana shu yoshlar qo'lida. Bu yoshlar esa kelajakda tayyorlaydi. Bugungi qarangki, juda ko'p ana nuroniylar kelishdi. Mehmonlar kelishdi, ko'rib qilingan ishlarni ko'rib xursand bo'lishdi. Albatta bu ta'limga e'tibor. Talaba yoshlar uchun yotoqxona binosi ta'mirlanib, qulay shart-sharoitlar yaratilgani har bir talaba va ota-onalarni ham xursand qildi. Ayni paytda yotoqxona zamonaviy rusumdagi televizor, sovutgich, kir yuvish mashinasi va gaz plitalari bilan jihozlab berildi. Har bir xona yangi 2 qavatli yotoq joylar, mebellar bilan jihozlandi. Talabalar ma'naviy dam olishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun ma'naviyat xonasi, kerakli o'zbek va jahon adabiyoti namunalari hamda kompyuterlar bilan ta'minlab berildi.